Bir kuni boy xo'jayin dehqon uyiga olib kirib, oldiga sho'rva qo'yibdi. Dehqon qoshiqni olib, shunday idishga qarasa, sho'rva ichida kichkina ilon yotganmish. Xo'jayinni ranjitmaslik uchun dehqon bir iloj qilib, sho'rvani ichibdi. Bir necha kundan so'ng dehqon qattiq kasal bo'lib, xo'jayinning uyiga qaytib borishga majbur bo'libdi. Boy uni yana uyiga olib kirib, piyolada dori beribdi. Doridan xoplamoqchi bo'lgan dehqonning ko'zi piyola tagida yotgan ilonchaga tushibdi. Bu safar andishani ham yig'ishtirib, bor gapni aytib beribdi. Bu gapga xo'jayin xoxolab kulib, uyning shiftiga osilib turgan katta piyoz bog'lamiga ishora qilibdi. Sen piyolada piyozning aksini ko'ryapsan. Hech qanaqa ilon yo'q. Dehqon yaxshilab qarasa, piyoladagi ilon emas, piyozning aksi ekan. Xijolat bo'lgan dehqon piyoladagi dorini ham ichmay, boyning uyidan chiqib ketib, bir kundan keyin tuzalibdi. Asossiz qo'rquvni ongimizga singdirib, biz ham o'sha dehqonning vos-vos holatiga tushib qolamiz. Va bu haqiqat, toki uning teskarisiga ishonch hosil qilmagunimizcha bizga ta'sir o'tkazaveradi. G'ayri-ixtiyoriy ong qandaydir fikrni qabul qildimi? Bas. U to'g'ri yoki noto'g'riligidan qat'i nazar, shu ishonchni oqlovchi fikrlarni ishlab chiqaraveradi. O'zingizni hech narsaga arzimas deb bilasizmi? Yoki kam maosh olasizmi? Kasallikdan boshim chiqmaydi deb o'ylaysizmi? Miyangiz bu fikrlarni inkor eta olmaydigan isbotlarni albatta topadi va uning butun faoliyati mana shu fikrni isbotlashga qaratiladi. Barcha eski, buzg'unchi va sizni kamsituvchi fikrlarni ular hatto ongingizda chuqur ildiz otib ketgan bo'lsa ham, ularni chiqarib tashlab, yangilariga almashtirish vaqti keldi. Buni hozirdan, hozirgi daqiqadan boshlang. Qo'rquvlardan xalos bo'lishning yagona yo'li ong osti signalga to'g'ri munosabatda bo'lish va tajovuzkor fikrlardan xalos bo'lishdir. Miyangizga biror bir yomon fikr keldimi? Uni ijobiy fikr bilan almashtiring. Siz bilan Psixologiya ofkal markazi asoschisi Dilshoda Rajabova bo'ldi.